Yelkasidan jarohat olgan Sardor Rashidovning holati qanday? 7-avgust kuni Jizzaxda o'tkazilgan O'zbekiston Kubogi chorak finaldan o'rin olgan Sug'diyona Navbahor o'yinida 33 yoshli tajribali yarim himoyachi Sardor Rashidov yelkasidan jarohat olgandi. Biz futbolchining sog'lig'ini bilish niyati bilan bog'langanimizda Sardor o'sha o'yinning ertasiga unda jarrohlik amaliyoti muvaffaqiyatli o'tkazilganligi, ayni paytda sog'lig'i yaxshi ekanligi, davolanish muolajalarini olayotganligini ta'kidlab, Navbahor klubi rahbariyati hamda xodimlari, jamoamiz murabbiylar shtabi va futbolchilari shuningdek muxlislarga o'zining alangalik salomini yetkazdi hamda jamoaga bo'lajak o'yinlarda omad yor bo'lishini tiladi. Tajribali yarim himoyachining jarohatdan tezroq fora bo'lib, lochilar safiga qaytishiga tilakdoshimiz deb yozadi Navbahor klubi. Bu o'smay qo'yganlarga va bunaqangi Uzmax organik mahsulotlarimiz tabiiy vitaminlardan tayyorlangan. 6 oy mobaynida ichasizlar 15 yoshgacha bo'lganlarda 10 cm ham 20 yoshgacha bo'lganlarda 7-8 cm undan yuqorisi 5-6 cm garantiyasi bor. Narichida bor, zakaz berish uchun nomerlar. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Gündoğan Manchester City bilan aloqaga chiqdi. APL chempioni yarim himoyachining qaytishiga qarshi emas. Ilkay Gündoğan Manchester City'ga qaytishni istamoqda. 33 yoshli yarim himoyachi Barcelona rahbariyatiga klubni tark etish istagi haqida ma'lum qilgani xabar berilgandi. Kataloniya radioga ko'ra, bir necha kun oldin germaniyalik futbolchi o'zining avvalgi jamoasi bilan bog'langani o'sha shaharliklar safiga qaytishi mumkinmi yoki yo'qligini aniqlamoqchi bo'lgan. Ta'kidlanishicha, Angliya chempioni Gündoğan'ning qaytishiga qarshi emas, u o'tgan yozda jamoani tark etib, ko'k anoranglilar safiga o'tgandi. Yarim himoyachi Barselonaning La Ligada ilk o'yinini Monakoga qarshi Gamper Kubogi bahsida olgan jarohat tufayli o'tkazib yubordi. Cristiano Ronaldo faoliyatini qaysi klubda yakunlashi ma'lum. U Al Nassrdan ketadi. 5 karra oltin to'p sohibi Cristiano Ronaldo faoliyatini qaysi jamoada yakunlashi ma'lum. Futbolchi Al Nassr bilan tuzilgan shartnomani yakunlab qo'yadi va keyin yana Yevropaga qaytadi. 39 yoshli futbolchi faoliyatini Sportingda yakunlamoqchi. Eslatib o'tamiz, Ronaldo Sporting tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. Uning Al Nassr bilan tuzilgan shartnomasi kelasi yil yakunlanadi. Sun'iy intellekt APLning barcha davrlar ramziy termasini tuzdi. ChatGPT Angliya Premier Ligasining barcha davrlarda to'p tepgan futbolchilardan tuzilgan ramziy terma jamoani taqdim etdi. E'tiborli jihatunda hozir APLda to'p tepayotgan birorta futbolchiga joy topilmadi. Darvozabon Peter Schmeichel, himoyachilar Gary Neville, John Terry, Rio Ferdinand, yarim himoyachilar Frank Lampard, Roy Keane, Steven Gerrard, hujumchilar Cristiano Ronaldo, Thierry Henry, Ryan Giggs. Fayzullayevning jarohati jiddiymi? Rossiya Premier Ligasining 5-chi turdan o'rin olgan markaziy uchrashuvlardan biri CSKA va Lokomotiv o'rtasidagi poytaxt derbisi bo'ldi. Ko'pchilik bu bahsda armiyachilarning qo'li baland kelishini kutgandi. Uchrashuv davomida mezbonlar Lokomotiv darvozasi tomon ko'p bosim uyushtirdi. Hujumlar standart vaziyatlarning aksariyati ilk daqiqalardan o'ynagan Abbosbek Fayzullayev bo'lishiga to'g'ri keldi. CSKA'ning sobiq futbolchisi Aleksandr Grishin aynan ushbu o'yinda mag'lub bo'lgan CSKA'chilar haqida o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Armiyachilar adolatsiz tarzda mag'lub bo'ldi. CSKA yaxshiroq o'ynadi, ayniqsa birinchi bo'limda. Dastlabki 20 daqiqada kuchli bosim uyushtirildi. To'g'risini aytsam, CSKA yutadi deb ishongandim. Ikkinchi bo'lim oxiridagi o'zgartirishlar natijaga ta'sir qildi. Lokomotiv 4 o'yinchini tushirib, o'yinni kuchaytirdi. Nikolich esa birdaniga 3 futbolchini alishtirib, juda qo'pol xato qildi. Nikolichning bu qarorini tushunmadim. Men buni juda qo'pol xato deb qabul qildim, dedi Aleksandr Grishin. Darhaqiqat, Abbosbek Fayzullayev ham g'alaba uchun juda ko'p mehnat qildi. Raqib darvozasiga himoya chizig'iga yetarlicha bosim o'tkaza oldi. Bellashuvdan keyin Lokomotiv himoyachisi Maksim Nenaxanov qulay vaziyatga chiqib borayotgan Abbosbek Fayzullayevni to'xtatib qolishga ulgurgani haqida gapirdi. O'sha vaziyatda holatga ko'ra o'xshasa o'xshadi qabilda ish tutdim. Qandaydir vaziyatda Fayzullayevga yeta olmayman degan hissiyot ham bo'ldi. Lekin ulgurib qoldim. Tezligimni oshirish borasida individual mashg'ulotlar o'taganim qo'l keldi, dedi Maksim Nenaxanov. Ko'pchilikning e'tiboridan Abbosbek Fayzullayev stadionni o'ng qo'li bint bilan bog'langan holda tark etayotgani tortdi. Jurnalistlar bu holatga ham oydinlik kiritishga urindi. Ma'lum bo'lishicha, o'yin vaqtida legionerimizning qo'li biroz shikastlangan. Abbosbek Fayzullayevning ahvolini so'ragan jurnalistlarga futbolchimiz jiddiy hech narsa yo'q ekanini ta'kidladi.